Bitta tez aytishimiz borda. Qaranglar, aytasizlar, 5 marta tez-tez aytib berasizlar, xo'p? Qarang, bu bog'cha boshqa bog'cha. 5 marta tezda. Bu bog'cha boshqa bog'cha. Bu bog'cha boshqa bog'cha. Voy. Voy. Aytal. Bu bog'cha boshqa bog'cha. Bu bog'cha boshqa bog'cha. Bu bog'cha boshqa bog'cha. Bu bog'cha boshqa bog'cha. Siz yaxshi analiz qilar ekansiz. Bu bog'cha boshqa bog'cha. 5 marta. Undaki bu bog'cha boshqa bog'cha, bu bog'cha boshqa bog'cha. Undaki. Assalomu alaykum. Bolalar, hormanglar, yaxshimisiz? Charchamsiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Qarang, bitta tez aytishimiz borda. 5 marta shaxs tasdiqlash deb 5 marta tez-tez aytishingiz kerak. Qani? Shaxsni tasdiqlash, shaxsni tasdiqlash, shaxsni tasdiqlash. Tez-tez ayt. Shaxsni tasdiqlash, shaxsni tasdiqlash, Siz. Shaxsni tasdiqlash, shaxsni tasdiqlash, shaxsni tasdiqlash, shaxsni tasdiqlash, shaxsni tasdiqlash. Shaxs taxsh, saxsh, taxsh deysiz.